Barchaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan har doim edim Yahliddin. Bugun xudo xolasa Andijon mashina bozoridan sizlarga chiroyli qilib sizlar so'ragan mashinalar chiqarishga harakat qilamiz. Videoni ko'rib like bosib obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lishlaringizni so'rayman. Sog' bo'linglar. Andijon mashina bozoridan bugun 29-chi ishlamiz. 29 yanvar kuni mana birinchi Matisimiz MX oq rangdagisi. Luksmi? Prastor mu? MX Prastor mu? Lux. Lux. Lux kondisioneri yok ha? Gidralik. Ha, gidralik yani. Turp turslar pultlar ham bor ekan ha aka. Motorda rasxodlari yo'q mu? Rasxodi bor. Qancha? Akkumulyator yaxshi xudo xolasa. Gaz balon 65 talik. Kraskalar necha foiz? 60% bor. Udar bo'lmaganmi? Udar yo'q. Yo'q ha? Qayerlarda kraska aka? Kirilo ishi? Kirilo. Orqa kirilo. Orqa kirilo, bu kirilo'da bor. 60% bor. Balonlari yangi qo'yib qo'yibsiz-a xudo xolasa. Yurgan 492 ming yurgan. Eshik holatimiz ko'rib turibsizlar. Lilolim polik sidinaga chexollar taqilgan. Barlari bor, rol holatlari 492 ming yurgan, magnitofonlari bor. Tepalar ko'chaga ashibga bo'lgan. Xo'p, arqa holatlari yaxshi xudo xolasa. Dehqonchilikmi aka, tirikchilik? Zadni kamera ishlaydimi? Ishlaydi, xudo xolasa. Pioner kalonkalar. Yangi o'rnatilgan, ishlaydi bular. 65 talik gaz balon zapaskalari bor, xudo xolasa. Bo'ldi. Nech pul narxi buni aka? 3000 kami bor. Yo'lda qilib tushib berasizlar. Bermaganingiz bo'ldimi aka? Bermaganimiz 2600 ga berilmadi. Xudo xolasa qo'shilsa beriladi. Oz qopda aka. Andijondagi generalni ham berilaveradi. Generalni ham berilaveradi. O'zimiz nomimizda mashina. Varianti aka? 2004, ha? Varianti. Varianti bo'laveradi. 1000 puli bo'lsa qolganini variant qilib beraverasiz-a? 5-6 oy. Ha, 1.5 bo'lsa qolganini 5-6 oyga variant. Bo'ldi aka. Telefon nomeringiz? 93-lik. 93-lik? 448. 448. 88. 88. 26 raqamiga telefon qila olasizmi? Andijon mashina bozoridan. Hadavoylari yaxshi aka. Xo'p aka, bozoringizni bersin. Do'stlar, mana ko'rib turibsizlar, Andijon mashina bozoridan MX Matisimiz oq rangdagisi. Bu Prastoy Luxmi aka? Prastoy. Prastoy, ha? Kraskalari necha foiz? Kraskalari bor aka. Qayerlarda? Bu mashinasi tarafda bor aka. Bu eshikda bor. Hop, keyin kapotda bor. Ichiga o'tmagan, o'zini sotilgan qilib qo'ygansizlar, ha? Yili necha buni? 2009. 2009. Yurgani qancha? 425 ming yurgan. Bo'ldi. Yo'q, u yerda yo'q ekan. Balon holatlari do'stlar, mana ko'rib turibsizlar balonlari. Alo, sizdachi? Ha. Orqa eshigi. Ha, nima bo'ldi? Ha, yon boshdan. Gaz balon 65 talik aka. Motorda rasxodlar yo'qmi? Akkumulyator yaxshi, ha? Choklari nimani ko'ryapsizlar do'stlar? Chokini ko'rsating degan obunachilarga. Yaxshi, hozir ichki salonlarni bir ko'rsatadigan bo'lsang. Do'stlar, eshik holatimiz lilolim polik sidinaga chexol taqilgan, rol holati 425 ming yurgan, magnitofonlari bor. Tepalari mana. Xo'p, orqasi ochiqmi, yo'qmi? Do'stlar, mana ko'rib turibsizlar, orqa holatlari yaxshi, xudo xolasa. Xo'p. Yaxshi. Aka, mashina dehqonchilikmi, tirishmi? Dehqonchilik, o'z nomingizda. Andijondagi Asakaniki. Variantga ham bera olasizmi? 1000 puli bo'lsa qolganini variant. 1.5 ming so'rashdi. Ha, variantga 1.5 ming. 1.5 ming bersa qo'yganini variant qilib beraverasiz. Nech pul deyapsiz o'zi? Hozir narxiga 3.5 kam bor deyapsiz. Ochilmayaptimi? Ha, zapaskalar bormi? Qo'yavering. Bor, bor. Zapaskalari bor. Gaz balon 65 talik. Qo'rg'ontepalik 3.5 kami bor deyapsiz. Narx puliga shunaqa ekan. Ha, narx puliga. 1.5 so'rashdi. 1.5 ming qo'ygani variant. Variantga 5-6 oyga qilib berasiz? 5-6 oyga kelishaveramiz. Bo'ldi. Zura tog'a,
Zilon. Bol. Telefon numarınızı aytın. 93'li 415 71 69 rakamiga telefon qila olasizlar. Aka bozoringizni bersin. Do'stlar, mana navbatdagi MX'imizni ko'rib turibsizlar. Stalno rangdagisi. Andijon mashina bozoridan 4 ta yangi balonlar qo'yib qo'yibdi. Balonlari yaxshi, xudo xolasa. Yili nechchi bilan? 950 86 ming yurgan. 2009 yil 86 ming yurgan. Mashina qayerdiki? Xorazm generalidan. Ha, Xorazmda mashinasi ekan, generalni davernisiga o'tkazib berilar ekan do'stlar. Balon holatlari, motorlari ochilmagan, gaz balonlar o'rnatilgan 65 tali. Motorda rasxodlari yo'q, akkumulyator yangi aka, xudo xolasa. Kraskalari qanaqa? Kraska jini karnizda, turli tagida qismlar, jini pitnos bor. Karnizda? Karnizlarda? Mana edi. Ha, burchaklarda. Burchaklarda bor. Jini tagi qismlarda bor. Qolgan joyi toza, xudo xolasa. Bo'l. Xo'p, motor qismini ko'rsatdik. Mashina prostoymi, luksmi? Ha, prosto ekan. Poliglarimiz lilolan ko'rib turibsizlar, sizinalar zavodski holatda. Magnitofonlari bor, xudo xolasa 86 ming yurgan. Yaxshi. Arqa holatlari, sizinalar zavodski holatda, pardalar mana ko'rib turibsizlar, 65 talik gaz balon. Zapasi yo'q ekan ato. Ha, zapaskasi bor, xudo xolasa beriladi. Arqadan ko'rinishlari mashinamizni. Buni narxi nechta pul endi? Aka, 3800ga beramiz. 3800 kami bormi? 50 so'm kami bor. Ha, 50 so'm kami bor. Telefon qilsa, xudo xolasa 93li. 93li 441 441 6915. 6915 raqamiga telefon qila olasizlar. Hadovi yaxshi, xudo xolasa. Zo'r, hadovlar ham zo'r. 2011-yil. Buni ham ko'ryapsiz. Xo'p, kraskalari qanaqa 2011da? Karnis taylarida bor. Yili ne? 2011. Yurgani qancha buni? 171 ming yurgan balon holatlari. Ha, balon silabiroq. Ha, mashina prostoy. Ko'rib turibsizlar, sizinalar zavodski holatda, ichki holatlari zavodski holatda, magnitofonlari bor. Yaxshi. Motorda rasxodlari yo'q, gaz balon 65 talik, akkumulyatorlari yaxshi holatda turibdi. Xo'p, mana choklarni bir ko'rsatadigan bo'lsak. Bu motorda rasxodlari yo'qmi buni? Akkumulyator yaxshi, ha? Bo'l. Bu arqa tomonini ko'rsataman buni. Bevol orqalarni ko'rsataman, tabmatchilar. Kalp olib beraman. Arqadan ko'rinishlari do'stlar. Gaz balon 65 talik. Bor, xudo xolasa. Mana do'stlar, gaz balonimiz tay holatlari. Zapasga qilib berasizlarmi bunga? Zapasga damkrat bizning savdo ichida. Bo'ldi, qilib berasizlar. Zapasga damkrat, balon kirish hammasi bor, xudo xolasa. Buning narxi necha pul? Bu 4200'den cinde tushib beramiz. 4200'den cinde tushib berasizlar. Ozgina. Ha. Buni yurganini aytdik-a? 171 ming. 171 ming yurgan. Mashinamiz gazlar o'rnatilgan, baloni jinde slabiroq. Slabiroq. Endi egasiga qolsin, balon qo'yib oladi o'zi. Bo'l, buni bermaganingiz bo'ldimi? Endi bermaganimiz ketdi oshna. Kelish bo'lsang, ha, naq beradigan odam bo'lsa kelish olamiz. Bank ham kelish olamiz. Bankka variantchi. Varianti bermaymiz. Varianti yo'q. Telefon nomeri, ash nomer. Bir xil. Bir xil yozib ko'ram. 93li 93li 600. Yo'q, 441. 441 6915. 6915 raqamiga telefon qila olasizlar. Bu ham bitta joyda mashinasi, generalni ham berila oladi, bank ham qo'yib oladi, joy farqi yo'q. Xo'p, aka, bozoringizni bersin. Do'stlar, mana ko'rib turibsizlar, Andijon mashina bozoridan bestimiz, lux konditsioner bu aka. Lux konditsioner, konditsionerlar ishlaydi. Kraskasi qanaqa? Betta bor, udar bo'lmagan, xudo xolasa yaxshi. Balon holatlari mana ko'rib turibsizlar, o'rta holatda. Xo'p. Motorda ichini ko'rsatinglar. Assalomu alaykum, tog'a. Tushunmisiz? Eshik holatlarimiz lilolin polik, sidinalar mana chexollari bor. Qalpoqlari ham bor ekan. Rol holati 372 ming yurgan, magnitofonlari bor. Xo'p. Motor qismiga keladigan bo'lsak, mana ko'rib turibsizlar, motorda rasxodlari yo'q, ha? Akkumulyator yaxshimi aka? Yaxshi.
Mana choklarni ko'rib turibsizlar, yaxshi holatda. Mashina dehqonchilikmi? Dehqonchilik dog'orasi. Bo'ldi. Xo'p, orqada ko'rish, orqasini bir ko'rsatamiz. Qalpoqlari bor, xudo xolasa, pardalari. Ochib qo'ydim aka. Gaz balon 65 talik gaz balonimiz bor, zapaskalari ham bor, xudo xolasa. Yaxshi. Mashina Andijonniki. Mana orqadan ko'rinishlari. Bu narxi necha pul aka? 4000 kami bor jinni. Xudo xolasa. Buni bermaganingiz bo'ldimi? Bo'lsa olamiz. 32'ye vermedik. 32'ye verilmedi. Koşulsa da olasa, bir olasa. Bolu da ki. Telefon numarız? 93'li. 258. 11.77. 11.77 rakamı. Telefon kula orası ile. Maşine Andijonniki. General'ın gen verili oran? Verili oran. Variantçi? Yok, variantçi. Variantçi yok. Fakat nakka. Kovup ki. Bozoruz verirsen. Dostlar bana Andijon maşine bozorudan. MX ha bu ki. MX görüp durdular. Prasto Lux mu? Prosto Lux bu. Ha, hashtag kız. Balon holatlarini ko'rib turibsizlar. Kraskasi qanaqa aka? 30% udari yo'qmi? Petnolari sachilganmi? Ha, bo'ldi. Gaz balon 65 talik, motorda rasxodlar yo'q-a? Akkumulyator yangi qo'yib qo'yibsiz. Bo'ldi, mana choklarni ko'rib turibsizlar. Chokini ko'rsating deganlarga. Bo'ldi. Xo'p, balonni ko'rsatdi. Yoz ichki qismlarini ko'rsatadigan bo'lsak, mashinamiz 89. Mana ko'rib turibsizlar, Lilolin sidinaga chexol taqilgan, rol holatlari, yurgani 317 ming yurgan magnitofonlari bor, xudo xolasa. Yaxshi. Chexollari yaxshi, chang tortmaydi yonidan. Bu arqa tomonda ham ochib beraman. Gaz balonimiz do'stlar, mana ko'rib turibsizlar, zapaskalarigacha bor, xudo xolasa. Mana pardalar qo'yilgan. Mashinamizni yopilmay qoldimi, gilami tushib ketdimi deyman. Yo'q-a? Arqadan ko'rinishi mashinamiz. Holati necha pul aka narxi? 3300 ozgina kami bor. Yo'lida qilib tushib berasiz aka. Buni ravon qilib qo'yibsizlar-da manaqa yopishtirib-a. Mashina dehqonchiligi Andijonda bitadi, generalni ham beriladimi? Variantchi aka. Variantga yo'q. Faqat naqqa bermaganingiz bo'ldimi aka? 29 ga beriladi. 29 ga berilmadi, qo'shilsa beriladi. Bo'lsa Andijon mashina bozoridan. Telefon nomeringiz aka? 99'li 913 67 54 67 54 rakamiga telefon qila olasizlar, mashinaning holatini ko'rdinglar. Dehqonchilik aka mashina, dehqonchilik. Telefon qilib bog'lana olasizlar Andijon mashina bozoridan. Holatini ko'rdinglar. Do'stlar, mana ko'rib turibsizlar, qizil rangdagi MX'imiz, Matiz'imiz holatini ko'rib turibsizlar Andijon mashina bozoridan. Balon holatlari yaxshi holatda, o'rta. Xo'p, motorda rasxodlari yo'qmi buni? Motorda rasxodlari yo'q, akkumulyatorlari yangi ekan. Bu kraskasi necha foiz aka? Kraskasi yo'q. Kraskasi yo'q, toza o'ziniki radnoy. Old arqa butun xudo xolasi. Prostoy mashinamiz, polilari bor, chexollar taqilgan, rol holati 238 ming yurgan, magnitofonlari bor, mexanika korobka yaxshi. Do'stlar, mana ko'rib turibsizlar eshik holatlari. Mashinamiz yaxshi, ichlari tasiga ham gap yo'q. Kirishchilik aka mashina? Kirishchilik xudo xolasa. Yaxshi. Propan nechtalik bu? 35 talik. 35 talik. Hamma yo'q butun. Mashina butun xudo xolasa. Necha pul buning narxi aka? 3200. 3200 kami bor, yo'lda qilib tushib berasiz. Bermaganingiz bo'ldimi aka buni? 29 ga berildi. 29 ga berilmadi, qo'shilsa beriladi xudo xolasa. Varianti bormi aka buni? Variant ham beraveramiz. Beraveramiz. Misol bir 1000-1.5 ming pul bo'lsa, qolgan 1.5-2 ming pul bo'lsa, 1.5-2 ming ga bir 5-6 oyga beraverasizmi? Beriladi. Telefon nomeringiz aytib qo'ying. 99'li. 99'li. 929 929 2825 2825 raqamiga telefon qila olasizlar Andijon mashina bozoridan. Generalni ham beriladi aka. Ha, telefon qiling. Bo'ldi, xo'p aka. Do'stlar, mana ko'rib turibsizlar, Andijon mashina bozoridan MX oq rangdagisi 2010-yilda ishlab chiqarilgan.
Balonlar mı bana? Orta halatı yaxshi xudo xolasa. Bu kraskasi necha foiz xolasdagi bormi? Kraskasi yo'q, toza. Toza xudo xolasa. Bo'ldi. Gaz balon 65 talik, motorda rasvetlar yo'qmi? Akkumulyator yangi qo'yib qo'yibsiz. Pultlari ham bor ekan. Pultlari bor xudo xolasa. Yaxshi mana cho'klarni ko'rib turibsizlar. Arqa oldi butun deyshyapti. Yaxshi. Eşik halatımız, maşine prastoy, poliklerimiz CD'ye çehol takılgen, bari bol, rol halat 300-3000 yürgen, magnetoforları bol. Arka halatları. Gaz balon 70 talik mi kim? 75 talik. Zapaskalar yok iken ha? Ha, açıp durarsın mı? Arkadan görünüşü maşinamızı. Bunun narxı neçə pul olsun? 3800 kəmi. 3800 kəmi var ha. Doğalısı yolda qılıb düşə bilərsiz. Bank qı verə bilərəm. Bank qı verə bilərəm. Variant çi? Yo, bank qı verə. Bank qı verəsiz. Boldu. Generalni ham verə bilərəm da. Maşını Anjonun kişi ilə bitə. Verməyiniz boldu mu olsun? 3500 verişdi. 3500 verişdi, vermədiniz. Doğalısı qoşulsa verirəm. Verirəm. Barter çi? Barter. Görə kelişəm. Kelişəsizlər, telefon qısa. 91'li 612 76.00 76.00 rakamına telefon kılavrasıyla maşine doğalası trişçiliği ya usta trişçiliği hop pazarızı versin dostlar bana körüp türüpçiler navbattaki emekçimiz hop balon halatları yaxşı yumuşak balonlar unlatılırken yılı netçi bunu selamun aleyküm bu usta ağamız atıldı kuyvar arayında 2006 2006 prastoy mu bu lüks emek seken ha lüks balonlar gördünüz. Biz kondisioner kraskalari bormi tog'a? Bor, 20-15 bor. Udari yo'q-a? Yo'q, orqa butun. Petnolari sochilgan. Bo'ldi. Motorda rasvetlar yo'q. Gaz balon 65 talik, akkumulyator yaxshi xudo xolasi, yangi qo'yib qo'yibsiz. Choklarini mana ko'rib turibsizlar. Do'stlar, nomerini yozib qo'yaman, ma'lumotlarni so'rab, misol olayotgan odam bog'lanib, so'ravorasizlar, yetkazib beramagan ma'lumotlarni, negativ so'zlar bo'lmasin. İşi halatımız Lilo'nun polik sidiğine zavatski halatı, rol halatı 363 mi yürgen mekanike karopke mana yaxşı 65 tane gaz balon zapaskalarımız var, tayları çırmayan yaxşı halatı bu trişçiliği mi toka bu? Trişçiliği Neçpil narxı bunu? 32 diyor. 32 kami bor ha, xudo xolasa yo'lini qilib tushib berasiz narx pulga. Varianti bormi? Varianti. Bank qilib beraman. Bank qilib berasiz ha? Xo'p. Hadavolar yaxshi xudo xolasa. Shanalni. Generalni ham beriladi, Anjonning mashinasi. Yurganini aytdik, yilini aytdik. Telefon nomeringiz? 91'li 492 492 57-77 57-77 rakamı telefon kulu orasıyla bunu vermeyeniz bu maaş da var mı? Vermeyeniz bir şey yaptı ha, kılıç yaptı yani doğalısı, keliş asılır hop, bozarız versin dostlar bana körüp türüpsüler nabattaki emekçimizi lüksüden lüksüden gazları bor, tütte yangi balonla koyulgen yumuşak ha balon halatları orta ha, orta çekin Menga yangiga o'xshab ko'rinib ketibdi. Kraskalari toza, motorda rasvetlar yo'q-a? Yo'q, aytaveraman. Hamma yo'q o'zi o'zi. Xo'p, 3000 dan o'tib beraman. Akkumulyator yangi qo'yib qo'yibsiz. 2000 gaz balon 65 talik. Bo'ldi. Gaz suv svet ham yo'q. Yaxshi, motor holatlari. Ha, qilingan. Bu qarang, bitta svarkasi yo'q. Mashinalarni tushirib oling rasmga. Bo'ldi. Mashina tirishlimi? Tirishlimi. Bo'ldi, tirishli. İşin halatı Lilo'nun polik sidinege çehol takılgen rol halatı 519 bin yürgen magnetoforlar var mekanike karopke Bir de sivarge tova ses peker yerim hemen Arka halatları Çoklarını bana körüp durmuşlar Maşinlerden çürüyün bana Maşinlerden çürüp çürüp oraya Hemen yolunu kanayım Yolunu koyan bu ise Boldu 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 Maşina kara minilgen eken de 65 tane gaz balon Zapaske yok eken ha Askerim toparımız kuluniyesi. Boldu, keliş asıl ama doğalısı. Arka halatları yaksı, doğalısı. Maşini ancağımdaki. Yaksı.
Balon kısımlar. Kurup kısımlar. 3000. 3000'den öt veren geldi. Öt veren. Doğru olası. Özbekistanlıyla bosa değil. Variantçı. Yok. Ne? Katnakta. Yetmeye kosa banktan haberi oradı bu arada. Yetmeye kosa banktan haberi orası. Bunu vermeye gelmiş oldu mu? Berişti. 28 berişti. 28. 29 gelse hani beri vardım. Beri vardım. Bol. Telefon numarası. 2006 yıl. Telefon numarası. Telefon numarım mı? 99 99 009 009 03 03 61 61 rakamiga telefon qila orasida 2006 yilda ishlab chiqarilgan mashinamiz butun mashina ekan. Telefon qilib bemalol bog'lana orasizlar, holatini ko'rdinglar do'stlar. Andijon mashina bozoridan. Aka bozoringiz bersan. Do'stlar, mana matislar qatoridan harakat qildingizlar, so'ragan mashinalarni xohlasa ko'rib like bosib obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yishlaringizni so'rayman. Bozorimiz qizg'in 29 yanvar kuni mana sizlarga chiroyli qilib video qilib tayyorladik. Sog' bo'linglar do'stlar.